Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinki Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizdeki devamında Hazretleri bugün mescitte arak soğudusu kılışniki haramlık hakkında bayan kılvatıdı. Emniyette arak mescitte emas, mescitten başka orunda mu haram arak ticaretin kılış. Bu yerde İmam Bukhari Hazretleri arakniki haramlıkını bekrek maksat kılgan buluşu mümkün bir yerde. Ve ondan başka hem de müşündak necaset neslerinin agahlandırış babıda ayaki agahlandırış noktasından mescittek ulu mukaddes orullağa bağlı halette bayan kışın buludu degen maksat kılgan buluşu mümkün. Bu 459 numaralı hadis bulup bu hadisi İmam Bukhari Hazretleri bizge abdan hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişi Ebi Hamza'dın, Ebi Hamza A'meş'tin, A'meş Müslim'din, Müslim Mesruh'din, Mesruh Hazreti Ayşe anamızın bayan kıygan dedi. Demek bu hadis İmam Bukhari'din mış kitapkı yazılgıçılık. İmam Bukhari 1, Abdan 2, Ebi Hamza 3, A'meş 4, Müslim 4, 5, Mesruh 6, Ayşe anamız 7. 7 Adem arkalık ma kitaptaki yüzüge kileglik bugünkü günde. Bu yerdeki bu hadisin tercümalı başta ötkene Ayşe anamız dedi. Sure Bakar'daki cazanı hakkındaki ayet düşken vaxtıda Peygamberimiz mescidke derhal çıkıp bu ayetin mezmununu ayetli kişiler okup bergen. Andın arak ticaretini haram kıygan dedi. Emniyette arak ticareti cazanı hakkındaki ayet düştün burun xeyli burun düşken. Adımlar belki ihtimalga yakın. Arakның özü burun haram kılıngan bolsunmu? Arak ticaretinin haramlığı keyinki mezgilde haram kılıngan boluşu mümkün vallahu a'lam deb bir ihtimallıkta koygan. Eng muhimi bu yerda mescitte bolsun, mescitning gayrida bolsun, arak soğudusun qilish bu yerda cheklandi. Lekin İmam Bukhari rahmetullahi aleyh hadisdagi ko'rsatilgan nokta bo'yicha babni shu pit ekkagan. Demek Peygamber sallallohu alayhi vasallam ayetni o'qigan va shu oyatdan keyin arak tijoratning haramligini masjidning o'zi bayon qilib. Endi arak deganimiz har qanday insonning aqlini buzadigan, aqlni mas qiladigan, lazzat shaklidagi aqlni mas qiladigan bir xil ichimlik. Bu hammamizga ma'lum. Demak bu nuqtadan ilib aytgan vaqtida ezimi va ko'pimi harom qilgan aqlni insondan aqlni ilib tashlayotgan har qanday ichimlik yoki narsalar yemeklik harom deyishki bo'ldi, haroq deyishki bo'ldi. Yana birisi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki oyat chiqquncha darhol hamma ishlarini tashlab masjidga chiqib bu oyatni yetkazganligi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki oyati dinni yetkazish yo'lidagi hirshmanligi, ixlosini ko'rib olib bo'ldi bu yerda. Endi tövendeki hadisda masjidga xizmat qiladigan xizmatchilarni o'rinlashtirish haqidagi mazmun. Abdullah ibn Abbas Qur'oni Karimdagi Estaizu billah nazartu laka ma fi batni muharrara degan oyatni masjidga xizmat qiladigan deb tushuntirgan. Bu oyatning mazmuni biz sana qo'sqamdagi bu balini erkin holatda sana nazar qildim degan bo'ldi oyat. Bu Hazreti İmran'ның ayoli tug'mas ayol bo'lib bir bala arzusida Allohdan bir bala bir farzand berishni so'ragan. Alloh duosini ijobat qilib ayollik munosabatdan keyin bir homildor bo'lib mush resmi homildor bo'lganligini bilgan vaqtida Alloh subhanahu va taologa ey Allohim men sana erkin holatda ozoda faqat va faqat sening xizmatingni masjidning xizmatini qiladigan ya'ni mush Baytul Maqdisning xizmatini qiladigan mush balani sana atadim nazr qildim degan. Atadim degan bo'ldi nazr degan. Amaliyotda bu ayni vaqtdagi burungi ummatlarningki dinida shariy qonunida mush masjid xizmat qiladigan mushdan nazrlarni, ballarni atib o'tish, berib o'tish mavjud bo'lgan. Şoňlaşqa İmam Bukhari rahmetullahi alayh mush oyatniki mazmunini ep turib masjidga xizmat qiladigan odam o'rinlashtirish, odam bekitish
Bu yo'lliq durust ishlarniki, muhim ishlarniki biri deganni bildirmoqchi bizga. Bu 460 numurliq hadis bo'lib, bu hadisda Imom Buxoriy hazratlari bizga Ahmad ibn Voqid hadis so'zlab bergan edi deb shundoq deydi. Bu kishining asli ismi Ahmad ibn Abdulmalik ibn Voqid al-Harrani. Harrani deydi. Amaliyotda Voqid deb cho'ngdasiga nisbat berilgan. Amaliyotda dadasining ismi Abdulmalik. O'zining ishonchlik ekanligida ko'p hadis ulamolari birdek bayon bergan. Mesela Ahmed ibn Hanbal'ımı çatak yok, kerek yok, hafız adam idi, özüne ait sünnetni icra kıladigan, o adamda fakat yaxşılıkni ko'rdim deb shundoq degan. Amaliyotda Imom Ahmad ibn Hanbalga boshqa bir qism kishilar harronliqlar bu kishiga yaxshi gapini qilmaydi degan vaqtida harronliqlar shu sultonlarniki, podshohlarning huzuriga chiqarib berib turib qildigan odamlarni mushtaq rozi bo'lmaydi. Ta'sirga rozi bo'ladi degan. Lekin endi bu sultonlarning qashig'iga chiqib berib qilgan bilan o'zinki shu sadoqati, ishonchlik, sunnatga bo'lgan hirsimlik bilan yanada mashhur ekan bu kishi. Bu kishiniki hadislarini masalan Imom Nasai, Ibn Majah qatorliq hadis ulamolari hadislarni chiqargan. Jumladan Imom Buxoriy, Nasai qatorliq Imom Ahmad ibn Hanbal hadisini bayon qilgan. Demak, bu kishi Imom Buxoriy hazratning ustozi bo'ldi hamda. 221-yillari, 221-yillari o'lib ketgan. Bu kishining ham ilmiy tuhfalari qatorida faqat 4 dona hadisi bayon qilinib o'tgan. Bu 4 dona hadismi yanada Imom Buxoriyniki shu Sahih Buxoriyda bayon qilinib o'tgan. Xo'sh, qolgan ravilarniki tarjimali boshda o'tib bo'lgan. Hammad, masalan, bu odam dedi bizga Hammad hadis so'zlab bergan Sabitdin Abi Rafi'din Abi Rafi' Abi Hurayra radhiyallohu anhudan bayon qilib o'tgan dedi. Bularning hammasini tarjimali boshda o'tgan dedi. Abu Hurayra dedi, bir ayol ya bir odam masjid supurati dedi. Balkim ayol deb o'ylayman dedi. Shuni bu payg'ambarimizga boshda o'tgan so'zni bayon qilib o'tib, Rasululloh va ayolniki qabrsiga namoz o'qigan dedi. Demakchi bo'lgani, mush ayol o'lib ketgan vaqtida qabrsiz namoz o'qigan dedi. Bu yerda Imom Buxoriy rahmatullohi bu hadisni ish qatim eklishda boshda ayrim nuqtadan aytgan. Bu yerda ayrim nuqtadan bayon qilib o'tadi. Bu yerdagi nuqtai nazari masjidga xizmatchi o'rinlashtirishninki hukmi haqida to'xtalyapti. Hamda tövendeki hadis qarzlarni yoki asrlarni masjidga bog'lab qo'yish haqida to'xtalyapti. Bu 461-numurli hadis Imom Buxoriy hazratlari bizga Ishaq ibn Ibrohim hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Ishaq ibn Ibrohim Rahaviy nomi bilan mashhur Imom Buxoriyning eng buyuk ustozi bo'ldi. Bu zot dedi bizga Ravh xabar bergan dedi. Ravh ibn Ubada ve Muhammed ibn Jabbar xabar berganki bu Ishaq ibn Rabiga Şu'badan tarjimalim o'tgani. Bu Şu'ba Muhammed ibn Ziyad'din. Muhammed ibn Ziyad Abi Hurayra radhiyallohu anhudan bayon qilgan. Bularning tarjimali o'tgan. Bular payg'ambarimizni bayon qilgan bo'lib, Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, jillaning bir cho'ng bir diva, qochoq diva demakchida tunigan tuyuqsizlan paydo bo'lib qoldi deydi. Mening shu namozimni buzib tushish uchun kelib qoldi o'g'ay. Alloh taolo menga qudrat berib, uning ustida menga musallat qildi, ya'ni uni tutib oldim demakchi. Masjidning turklaridan bir turki bog'lab qo'yay deb o'yladim. Siz tang'atqa vaqtida bir qarab, hamni bir ko'rib olsin dedim. Lekin do'stim, qarindishim Hazrati Sulaymonning so'zini eslab qoldim dedi. Sulaymon payg'ambarning so'zini demakchi. Chunki Sulaymon payg'ambar Qur'oni Karimda bir duosi ifodalangan. Robbighfirli va habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ey ulug' Parvardigor, menga bir podshohlikni bir ato qilsiri. Mendan keyin bir hech qanday bir adam qilib boqmagan, ham qilmaydigan bir podshohlikni bergan bo'lsa degan. Shunlashqa Alloh bu kishiga jillani boshqarish, jillaga musallat qilib, ham insonlarga ham jillaga podshoh qilib,
Allah Taala bir payg'ambar podshoh qilib yaratgan. Endi mendan boshqa bir odamning bir huquqi kuchi yetmasin degachga men shuni qo'yib qo'ydim demoqchi payg'ambarimiz endi qo'yibdi bog'limdim demoqchi. Ravih degan bu ravi shundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu jinni resvo holatda qo'g'lab haydibatdi deb shundoq degan. Demak bu hadisda endi shu asrlarni mushtaq qochib ketadigan ehtimoli bor odamlarni bog'lab qo'ysa bo'ladi. Shundan haq huquqini elish uchun deb shundoq degan bo'ladi. Bundan boshqa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shu jinlarga kuch yetganligi Rasulullohning ham ma'naviy ham amaliy real kuchinikin zo'rligini bildirdi. Qalbi, nafsi, ruhi kuchli odam bo'lsa-mu, uni jinlardan taqobil turib bo'lmaydi. Undan boshqa hamda bu hadisga shu jin degan nima degan vaqtida jin bir o'tning yolqindan yaratilgan bir maxluq, u bir insonlar olamiga o'xshash ayrim bir maxluq olami. Bu hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu jinlarga va bizlarga insonlarga o'rtaq payg'ambar bo'lib avatilgan. Undan burun Rasulullohdan burun bularniki oralig'ida jin payg'ambarlar bormi degandek masalalarda ulamolar orasida turli o'xshamaydigan fikrlar bo'lgan. Buningda eng yaqin qarash bularning ichida bevosita payg'ambarlardek payg'ambar bo'lmasa-mu, o'z zamonasidagi payg'ambarlarning so'zini anglab yetkazgan o'zaro xususiy elchilar bo'lgan degan qarashlar bo'lgan. Bu qarashlar kuchli. Undan boshqa hamda jinlarmi jannatga kiramdi, kirmamdi degandek masalalar haqida turli talash tortishlar o'xshamagan fikrlar mavjud. Ko'p sondagi ulamolar asosan buni jannatga kirdiganlar bo'lgan, kirmaydiganlar bo'lgan. Bular shu kunu turaba to'piq aylanib ketinglar degan oyatning mazmuni bo'yicha bular to'piq aylanib ketadi degan deguvchilar bo'lgan. Bularning davzaxga kirmaganlikning o'zi ham yaxshilarniki. Bularning mukofoti deb qaralgan. Bu bugungi darsimiz mushayish bo'lgan. Sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.